Alaykum hammaga. Jannat opalarim, akaxonlarim, singillarim. Biz Guli degan qizga qo'shiq chiqib qoldi. Guli. Guli. Sog'inganman men seni. Ya qaytadan sog'inardim. Sog'inib bo'lmaydi u qizni. Afsuski, u qizni cho'rniga tiqish kerak. Nimaga deysizlarmi? U qizni sevib bo'lmaydi. Nimaga deysizlar? E, Lalito, kuy. Menga qara, sen faqat Guliga gapiraverasanmi? Go'zallarga ham gapirib chiq. Ha. Ana Go'zal haqida bitta qo'shig'i. Bormi qo'shig'ingdan yoki bir ideyalaringdan bormi Go'zal haqida? Go'zal ismli qizlarga. Давай. Sen go'zallar go'zalisan. Oh, Man uchun bitta go'zalsan. Oh. Dunyoda eng go'zal qiz, go'zallarga yuborib qo'yamiz. Lalito. Yo'q, e. Dushmanlar Nega Gulini yomonlayapsan-da, Go'zalni yaxshilayapsan? E, sizga nima? Gulilar bilan go'zallarga jo'natib qo'yamiz. I love you. Yana qanaqa ismlarga video qilishimizni xohlasanglar, kommentariyaga ismlarni yozib qoldiringlar. Kulib Sog' o'tinglar. bo'lasizlar.